Jahongir. Ye, sariq suruv Badri yurib. Yaxshimisiz? Internetda mana videongizni ko'rdim. Tovuqlarni qidirayotgan ekansiz. Mana jiyanni talanti shunaqa vijillab yotadi. U nihoyatda kuchli-da. Ayo, men oq tovuqlar qidiryotgandim, bu sarig'u. Ya, to'g'ri kelmaydi. To'g'ri keltiramiz. Ya mana issig'ini yomon pishiraveryapti lekin ha. Ya. Ya mana tovuq bilan gaplashyaptimi mana mengiru? Jiyaningizni olib keting, men bizani proyektga bu rang to'g'ri kelmaydi. Yo'q. Bitta ko'ring siz jiyanni. Talanti turishini qarang, bitta ko'ring. Hech bundan issiq o'tgan juda bidan uxlab qolgan u. Tovuqlar bilan kulishib o'tiribman. Bir kez chalab olib chiqib ichiraverayinmi? Ey Jahon, tovuqli proyektingga mana shuni gilamliga ol. Qanaqa bo'larkan? Ey, go'sht senga, suvagi bizga. Как раз ertaga boshlab yuboraman. Kelishdik.